Hurmatli chorvador aka ukalar, ha deb katta novvoslarni osib ko'rsataverasizmi? Realni yemoq ichmog'ini ko'rsating, Shuhratjon. Mayda buzov ololmay biz o'sha sifat shaydosimiz degan aka ukalarimizga maxsus video bo'ladi. Video boshida bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib turasizlar. Zo'rdan zo'rlari bugun sizlar uchun Shovon chorvada. Manzil qayerda deysizmi? Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroyqishloq, Toshloq mahallasida o'sha buqani sultonlarini olib keladigan Abdurov ukamizni xonadoniga kelamiz. Hafta kuniga, yakshanba, 2026-yil 16 avgust sanasida mana bunday mollarni sizlarga tavsiya etamiz. Xohlasangiz shoxlisidan, xohlasangiz shoxi yo'q, to'qol variantidan sizlarga ko'rsatib o'tamiz, aka ukalar. Batafsil ma'lumotlarni Abdurov ukamizni o'zlaridan olamiz. Ukamizni gap so'zlari, mollar narx-navolari jihatlari tushsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqasizlar. Barcha ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Qoniqmagan ma'lumotlarni Telegram, WhatsApp, ijtimoiy tarmoqlarda hammasidan akalar berishadi. Molni sifat soni serob bugun, xudo xohlasa. Bu tomonda Abdurovni o'zlari. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Maza Maza yaxshimi yaxshimi? aka? Charchamayapsizmi? Mollar ko'rib havas qildingizmi? Ha, o'ta. Hammanikida bo'lsin. Obunachilar, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar, charchamasdan. Shovon chorvani ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa, bizni uzoq yaqindan ko'rib turgan aka uka, opa singillarimiz, hoji ona, hoji otalarimiz, jonlari omon bo'lsin. Bittadan laykni bosasizlar, Shovon chorvaga поделиться bo'lmagan bo'lsalar, поделиться ni akalar bosib qo'yasizlar. Zo'rlari chiqishda davom etaveradi. Obuna bo'lib qo'ysalaring, telefonlaring YouTube'ga kirsalaring bo'ldi. Dahshatlarni qo'yib beradilar akamiz. Xudo xohlasa, bugun buqalarda ваще zo'ridan. O'zimga ham yangilik aka bunaqa buqalar. Joning sog'. Rangalik gapda. Bular aka Rossiyadan yetib keldi. Российский порода, hammasi. Порода da. Hali belgilarini ham ko'rsatasiz, hammasi Rossiya baldog'i ham. Xudo xohlasa, yeb icharlari tayin qilib ko'rsatdik Yemoq aka. ichmog'ini Ha, ko'rsatdik mana aka. sog'lomligi, boshqaligi, Mana aka ukalar. badanlari semiz hammasi. Bo'lmasa bir qator ko'rsatsangiz tomondan aka, boshlaymiz? Mana bir qator Mana aka ko'rsatavering ukalar, aka. orqa tomonidan ko'rsatib ketamiz. U tomondan ma'lumotlarni ukamizdan olib kelamiz. Dastlabkisi qaygacha, Abdurov? Dastlabki Samarqandgacha bugun qilaman aka. Samarqandgacha. Toshkentgacha qilardim har doim. Samarqandgacha бесплатно bo'ladi. Bugun dastlabkani ham sindirar ekansiz. Ha, bugun Mana Xudo xohlasa, obunachilar. eplaymiz hammasini. Joning sog' Endi bo'lsin. aka, mana ularni ko'ring, jonivorlarni. Mana uni ko'ring. Endi buqon bormi desa, bor deydigan. Endi mana shular Og'iz bu to'ldirib tursa. Смешанный ga gibridamikin, mana uzunligini ko'ring, дерзкий ligini buqani. Gap yo'q. Ay, jonivor. Mana O'ta yuvosh, qarang aka. Odamga tashlanmaydi, boshqa qilmaydi. Bemalol yegizdirib, ichkizdirib olib borgandan keyin ko'rsatishaveradi. Aka, yana sinab olish. Ha. Bo'ylari 1.20 dan, 1.17 dan deylik, 1.17 dan 27 gacha. Ha. 30 chiqmaydi-yu, endi 25, 20, O'zlariga ha, o'lchab. 20 dan 25 gacha plyus qilishaveradi. Endi aka, xudo xohlasa, bularni men buni lashimiga olganman-da. Ha. Hammasini bir savdoga olganman. Endi demoqchimanki, agar yakka-yakka olganimda, yakka-yakka savdosini qo'yib berardim. Ha. Bir удар qilib lashimiga bir savdoni aytamiz, 19 tasini bir savdo olgan odamga aytamiz narxini и keyin katta-yu kichigini narx-navosini tushuntirib aytib o'tib ketamiz aka. Mana shundan Imkon qadar video davomida. Menga qarang, endi eng kattasi endi mana shu Ha, aka. Xudo xohlasa mana. Eng kattasi, eng zo'ri, ha. Ukalar, mana. Yemoq ichmog'ini hammasini ko'rdilar. Kipriklari ham shu sementalga tortib ketadi aka. Simenti Endi qanaqa? oyoqlarni ko'ring endi Gibridda shular bular. Shular endi tonnani ko'tarmasa aka, qaysilar ko'tarsin? Yuztali. Shuni endi maza qilishar xudo xohlasa. Hop, bu birinchisi. Bu birinchisi. Aka, menga qarang, mana. 23,5 million narximiz boshlaydi. Shunaqa zotli mollarni men hashaki narxida qo'yib beraman. 23,5. 23,5. Qayda beryapti aka? Bittadan Realmi? laykni bossa, ha? Gap. 23,5 million so'mdan narximiz Akalar, boshlaydi. 23,5 million so'mdan boshlanyapti. Birinchisini ko'rsatdik. Mana. Bu ikkinchisi. Mana ularni ko'ring. Xohlasa, mana sifat sorti a'lo. Akalar, mana korpusga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Bular bo'sh qop, hali o'sadi. Buzov tushdan bular. Ha, hammasi buzov. Endi aka, bularni asosan qo'yib berib ko'rsatilardi. Men endi hamma hozir uy sharoitida boqyapti-yu. Ha. Arg'amchiga o'rgatib qo'ydim men. Ay, gap yo'q, joningiz sog'. Bemalol olib borib boylashaveradi. Mana. Endi aka, Asli закорм da yurgan mol. ha, Demoqsiz. qo'yiq suyuqqa olaman degan odam bo'lsa agar aka, endi u yoqda to'qollari bor, boshqalari bor. Endi zo'rini bir dona olaman degan odam bir dona 29 million so'mga zo'rini tanlashaveradi. Любой Aka, bittasi. ha, любой bittasi. Zo'rini xohlasalar to'qolni olsin aka. Mana, xohlasalar Aka ukalar. xohlasalar shoxli olinglar, xohlasalar ham aka. Mana bunaqa liderlarni olinglar aka. Bo'lmasa mana, mana. Ishqibozlariga aka Jonivor. ukalar. Endi mana shularni endi aka lashimini oldim deganga mana shularni aka 26 million so'mdan beraman aka. 26 million. Gap gap 26 million so'mdan aka 19 tani tortdim degan odamga olib bortirib beraman Samarqandgacha. Samarqandgacha ketaveradi. Endi O'zbekiston aka, bo'ylab ham bor aka. Buni 2-3 oylig'ini ham o'zi 20 million sotib qo'yishyapti-yu. Olib borib sirazi 7 oy sababini qilasiz bo'ldi. Agar bular tonnalab ketmasa aytasiz hoji aka, Kelishiga Mana. qarab ketishi Ha? bor deganda, kelishiga qarab ketishi bor O'shanga qarab aytganmiz. siz ham million Endi qo'ymaysiz, hozir qayda million bo'lsa aka, o'tmaysiz. qayda qarasangiz 28-30 million-da bulardi. Gap yo'q. Oddiy Hamma, shakl ha, bilan hamma shunaqa falan qo'yyapti. Akalar mana to'rtinchisi. Mana hammani bir-bir ko'rsatib o'taveramiz. Sizlar ozgina vaqtlaringni olamiz, lekin bir manfaatli video bo'lsin. 10 mingta Ha. просмотр ketmasin. Maza qilishsin Avvalo aka. Mingta просмотр ketsin. Oladigan odam ko'rib, xohlasangiz ko'rib maza qilib, xohlasangiz olib. Aka. Mana bunaqa rangi simentallarga tortib ketadigani ham bor, sariqlardan aka. Bu jonivorlarni shularni maza qilishsin aka, olib, xalq maza qilsin. Xo'p. Endi hozir buzovni sal sifati bo'lib qolsa ko'ryapsiz. 26 million, 27 million, 25 million qo'yib berishyapti. Endi aka Xo'p, 7-inchisi keldi. Gap jasadlar katta. Aytganingiz ham sonini aytib o'tib ketaverin nimaga Chunki menga birinchi davra, ikkinchi davra ha, deyishsa, menga 4-chi, menga 15-chi, menga ha, pulini chiqarib 7-chi, beraversin-da, 7-chi deyishsa, unga qarab hali qilaveramiz. Mana, manalarni Yettinchisiga. badani enchasi emiz aka manalarni. 8 bo'sh qop akalar. Jonivorni ko'ring. Hali xudo xolasa bular mana etini ko'rib turibsizlar. Badanini ko'ring, yaltirashini bularni. Makatsa tashlab berishadi, imkoni bo'lsa kelib ko'rib olaverasiz aka. Ukalar. Mollar aka pashti bir xilda, menga qarama, Ha. mana Mana oxirgisi shu ham, boshqacha ekan. oxirgisi ham mana bo'lakchasidan. Oxirgilari ham. Chuqurga tushib ketdi. Jonivorlarni Tushadi. ko'ring. Mana Oyoq qo'llari ham boshqacha. Mana ishqibozlariga. tushlarni ko'ring. Oldingi tushlarni. Endi shular tonnani yoradi aka. Ha, xudo xolasa Tonnani yoradi. turadi nasib bo'lsa. Cho'zi. Maza qilishadi xudo xolasa nasib qilsa. Og'a odam yutadi aka. Mana Yettita mana shularni endi bo'ldi. ola variant ekan aka. Ha. Bu ham oq bosh, bu ham shunaqa shoxli variantidan. Pasti boshqacharoq. Ha, endi- hurmatli obunachilar. Narigisi ham sarg'ich variantda. Narigisi ham sarg'ich variantidan. Mana, mana bo'lsa aka sementalga tortib ketadigan mana. Simentava gibridmi qanaqa Mana, ya? mana. Mana. Ha, jonivorni ko'ring. Mana shular ham aka 1.17 chiqaveradi. Mana shular endi eng kichkinalari. Ha. Shular eng kichkinasi, Maydaroq, eng mana kichkinasini ham shu yemlasa bo'laveradi. Eng kichkinasini ham yemlasa bo'laveradi. Mana. Bozorda ham falon pul bo'lyapti. Ha, aka. Men seni yonimda Bozorda boshqa qilishdan bozordan arzon bo'lmasa olishmasin. Bozordan da xohlasa million arzon. gap yo'q. Bozordan 1 million 1 million arzon. Akalar keyingisi ketyapti mana. Adashmasam mana shu 12-inchisi. Mana. Mana bunaqa limuzunlardan ham bor. To'qol Aka. variant ekan ha bu ham ha. Bu narilarni sortidan emas, bu boshqacharoq ekan bu. Ha, Mana Estoniyadanmi bilmayman. Endi bular ham gibridlashib ketgan-da aka. Mana keyingisi. Mana bu yerda endi Akalar, polni to'qollari hammasi. To'qollari. Hammasi to'qol aka. Shoxi yo'qlarni baqa qo'yib qo'yganman. gap Mana, yo'q. ularni Mana. ko'ring. Mashalloh aka ukalar buni ko'rib havas qilib har bittamizni xonadonimizda kam 10 ta bo'lsin deb yaxshi niyat qilib qo'ying akalar. Allohimga oson beraveradi. Mana, mana bunaqa g'urra boshlilardan kerak. Mana bittasini Degan akalarimizga. bor yo'q, hammasini kasal kusal yo'q, sog'lom joyida aka Ha, ukalar. jonivor, turishini Tavsiya ko'ring, etyapmiz. turishini. Bu topib kelishdi o'ziga ham bitta mahoratda, bro. Ha, bittadan like bossin aka. Yo'qqa odam, olmagan odam ham otangga rahmat. Mana. Uka menga ham shunaqasidan qilib beradigan qilib beraman deb telefon qilisholsin. Qachon bo'lsa, qaysi Ha, mahal, zakazga qaysi ham kunda olib kelaveradi maxsus. olib kelib beraveramiz aka. Ha. Orqa qismlari aka ukalar. Jonivorlarni ko'ring. Endi mollar pashti bir xil. Pasti yo'qda aka qarang. Pasti yo'q. Bir-biridan go'zallashib ketaveradi. Mana bunaqa tuxum kallalarni ko'ring. Mana Quloqlar sirg'ahna Mana. ko'rsatib qo'ylik akalar. Rossiya. 317. Rossiya, xudo xolasa. Maza Garantiyali. Unaqa Aka sinab ko'rishaveradi. Kelar shu bugungacha, boshqa qilib kelar shu bugungacha sinatsi, yesa ichsa obunachilarga qoladi. Yemasa ichmasa uka desalaring bo'ldi. Ha? Almashtirib beraveramiz aka. Bu oxirgisi mana. Mana shu oxirisi ekan. Hammasi shoxsiz variantidan. Aka ukalar. Karakarasi qayergacha chiqdi? Karakarasi shegachida endi 19 ta bor. Agar aka hammasini oldim degan odam bo'lsa bor-u. Hali Qayda qarasangiz 30 million, 29 million, 28 da. 27 ham yo'q bizda aka. 27 ham yo'q. 26,5 million so'm. Borana meni birov so'kibdimi? 26 million so'mdan Toshkentgacha mana birorta kanalga qo'yganim yo'q. Sizda mana Shovon Chorvadan telefon qildim deysiz. Gap gap 26 million so'mdan olib bortirib Joning beramiz. sog' Aka. bo'lsin. Aka ukalar, optimi tortdim deganga 26 million so'mdan savdosi yengil bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa. Beher ish yo'q aka. Tanlab olishini, ha, birinchi Tanlab olish mana aytdimmi? Men o'zim tanlab bersam, telefon qilsa 23,5 ga mol chiqarib beraman. Ha. Abdurov menga jo'nataverib, mana 23,5 million pulim bor deysiz. Minus tomon. Jo'natib Ha, beraman, ha. plyus tomon. Ha, minus tomon. Plyus tomonida aka, endi zo'rini tanlamaymiz deysa, endi o narigilarda aka 25, 26 dan o'zimizga bermagan aka. Ha. Dangali gapda. Uni zo'rini mana 29 million so'mdan tanlab olish 29 million so'mdan. Zo'rdi, bitta olgan odam. Ikkita olasiz. olgan odam 28,5, uchta olgan odam 28 dan. Ko'paygan sari Ko'paygan sari soni pasayib vibr pasayib ko'payaveradi. pasayib Ha. boraveradi. Endi nimaga aka 5 ta, 6 ta, 10 ta olaman desa ham aka zo'ridan zo'ri ko'p-da bu yerda. Ay, gap yo'q. Zo'rdan zo'r Bir-birini chiqaveradi aka. Qo'pol qaytganda bir-biriga choy ichkizib Ha, qo'yadigan variantlar bir-birini bor. damini beradi chiroy bo'yicha. Mana ko'rib turibsizlar, telefonda qanaqa ko'rinyapti, imkoni bo'lsa lokatsiya tashlab berishadi, kelib ko'rib oling. Onlayn olyapsan, qo'pol qaytganda oilaviy maslahat qilib olib, keyin aloqaga chiqinglar aka ukalar. Sababiki ko'ngil oldik. Bunday bunday ish hech kimga kerak emas. Musulmon odam bir-birimizni chiroyli gaplasak ishimiz bitaveradi. Bugunga tugadi, Abdurov. Aka endi shular da xohlasa bittadan laykni bosib podishkada bo'lsa, imkon qadar yana yengillatib beramiz aka. Xudo xohlasa aka ukalar ekrandagi nomerlar 24 ga 7 sizlar uchun aloqada. Namangan, To'raqo'rg'on, Saroy. Umrlaringga, rizqlaringga, chorvalaringga baraka tilagan holda videomizga yakun yasaymiz. E'tibor uchun rahmat.